bismillahir rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim abbosiylar xalifaligidagi hodisalar mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun 4 noyabr 2020 yil o'tgan darslarda abbosiylar xalifaligining qulash sabablari to'rt sabab borligi e haqida gapirgan birinchisi shiyalar harakatlari qisqacha tanishtirdik ikkinchisi davlatga askarlar egalik qilib olishligi shuni ortidan abbosiylar qo'lidan ketdi xalifalik uchinchisi millatchilik qabilachilik tarzidagi janjallar shuni ta'siridan to'rtinchisi rivojlanish ya'ni din yo'qolish evaziga rivojlanish shuni ortidan abbosiylar xilofoti yiqilganligini mana shu to'rtinchi bo'limini o'qiyotgandik o'tgan darsda tushuntirdik o'zi rivojlanish nima islom nazarida musulmon kishi nima e'tibordan qaraydi rivojlanish deganda ya'ni, yani hozirgi zamon tilida aytsak sivilizatsiya islomda nima u biz aytdik ma'naviy rivojlanish birinchi o'rinda odamlar o'ylagan rivojlanishlar esa bu o'shani mevasi bo'ladi shunda aytadilar uch bosqichga bo'linadi rivojlanish inson hayotida birinchisi rivojlanishning birinchi bosqichi asos bo'lgan rivojlanish ya'ni asos bo'lgan rivojlanish deganda masalan ilmiy rivojlanish bu kerak har qanday davlatga musulmonlarga musulmonlargami har qanday davlatga kerak axloqiy jihatdan rivojlanish ishlab chiqarish jihatdan rivojlanish ana yani bu asosiy eng birinchi o'rinda nazarda tutiladi rivojlanish deganda ikkinchi ko'rinish rivojlanishni kamolot ko'rinishidagi rivojlanishlar kamolot degani shunchaki insonni hayotida komilligi uchun kerak bo'lgan rivojlanishlar masalan binokorlik me'morlik me'morchilik ya'ni uchinchi ko'rinishdagi rivojlanish bor shunchaki oromgoh tarzida rivojlanish maishat uchun rivojlanish masalan zebu ziynatlik inshootlar qurish osmonopar binolar deysizmi masjidlar deysizmi fan rivojlanishi masalan ximiya yoki matematika shunga o'xshagan musiqiy rivojlanish musiqa rivojlanishligi endi bu uch bosqichni o'rganishdan bizga nima kerak hozir desangiz bizni insonlar hozir rivojlanish desa ana shu oxirgisini tushunadi maishat uchun rivojlanish bir diyor mana osmon upar binolar bor har xil konsertzorlar oromgohlar ko'ngil ochar joylar bor o'shani nazarda tutishadi rivojlanish desa holbuki rivojlanish islomda bu birinchisi ilmiy rivojlanish axloqiy rivojlanish ishlab chiqarish jihatdan rivojlanish qachonki agar rivojlanish ana shu oxirgi bosqichiga yetsa endi rivojlanish deganda faqat ana shu musiqa osmon o'par binolar oromgohlar degan darajaga borib qolsa insoniyat o'sha yerda ana o'sha sivilizatsiyani yiqilishi boshlangan bo'ladi shuning uchun ham aytyapmiz biz hozir islom tarixi deganda de, tushunadigan inshoatlar borku masalan o'zimizda registon hindistonda mahal yoki yana xivada xorazmdagi minoralar ming yildan beri qad rostlab turibdi deb gapirilinadi ana shu narsalar aytyaptiki ana shu rivojlanishlar rivojlanish bosqichlarini uch bosqichini eng oxirgisi rivojlanishni masalan uy qurishga o'xshatsak davlat rivojlanishligi sivilizatsiyasini uyni birinchi asosi qiyilinadi to'g'rimi poydevor masalan beton quyilinadi keyin uni ustiga devor terish kerak keyin uni ustiga shift yopish kerak eshik deraza qo'yish kerak mana bular zaruratlar deyilinadi keyin ikkinchi bosqichda nima boshlanadi uy qurishda kamolatlar boshlanadi kamolatlar degani endi shu uyni masalan ichidan devorlari g'ishtlaridan har xil iloncjayon chiqavermaslik uchun shuvash kerak uni elektr tok o'tkazish kerak gaz o'tkazish kerak bular ham hojat kerak bular ham ya'ni keyin uchinchi bosqich boshlanadi uchinchi bosqich endi masalan uni oqlash kerak shunchaki u ziynat berish kerak gancjhkor qilish kerak kraskalash kerak biz hozir islom deganda tushunadigan narsa xususan hozirgi zamondagi yani kofirlar islom desa mana mana shunaqa bo'lishi kerakdi de islom deb yani faqat o'sha xivadagi minoralarni memorchilikni hindistondagi toj mahalni yani, tojmahalni ko'rsatishadiyu ana shu islom aslida islomni orqaga ketgan ki zamonida bo'ladigan islom bizga kerak emas unaqangi zuhrufa islom ya'ni ziynatli islom u har qanday sivilizatsiyani oxirgi bosqichida bo'ladi u agar o'sha zamonga yetsa har qanday rivojlangan davlat o'sha rivojlangan davlatni yiqilishi boshlangan bo'ladi abbosiylar davlati ham xuddi mana shunday bo'ldi demoqchimiz de, memorchilik dutor cholib olib masalan ko'rgan bo'lsanglar kerak ehtimol tarix fanlarida maktablarda o'qitilinardi qadimdagi ana shunaqangi arablarda tasvirlansa shu salla kiyib qo'liga dutorni olib o'tirgan odam tasvirlangan haqiqatdan o'sha musiqa shunga o'xshagan narsalar rivojlangan bo'lganda endi o'shanda ana shu aslida rivojlanishda qulashligi degani davlat yiqiladi ana shunda va yiqildi ham abbosiylar davlati bu moddaparast odamlar aytganidek ular o'ylaganidek u eng cho'qqisiga chiqdi degani emas orqaga ketish boshlandi degani aslida de, huzorat deyilgadi arab tilida hozirgi zamondagi sivilizatsiya degan narsani nima degani hudorat qayerdan kelib chiqqan aslida bu so'z arablar qadimda ko'chmanchi bo'lib yashagan hech joyda bir barqaror turishmagan agar bir odam bir besh o'n yil bir joyda turib qolsa tahaddoro o'sha yerda turib qoldi u deyishgan odam bir joyda turib qolgandan keyin u yerni obod qilishni boshlaydi shunaqa xususiyat bor ekanda odamzotda ko'chib ko'chib yuraversa hech qayerda obod qilmaydi bir joyda turib qolgandan o'sha yerda obod qilishni boshlaydi mana buni hozir masalan aytamizku muhojir bo'lib yurganlarda ko'rasiz hijrat qilib yursa odam hech narsani bir tuzatgisi ham kelmaydi uyda masalan bugun u uyoqda ertaga bu yoqda yuribmiza deydi odam o'rnashgandan keyin bir joyga hamma narsaga ishlov berishni boshlaydi doim shu yerda turaman deb o'ylaydi ana shu so'zdan olingan tahaddoro so'zidan arablar avval ko'chmanchi bo'lib yurardi hattoki risolat zamonigacha ham ko'chmanchi bo'lib yurilardi uy solish joy qilish degan narsa yo'q edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto vafotidan keyin ham xuddi shu narsa davom etdi sahobalar makkadan madinaga hijrat qilib kelgan bo'lsa madinada qolib ketmadi abu ayuil ansoriy istanbulda vafot etdilar shahid bo'ldilar qusam ibn abbos samarqandda shahid bo'ldilar yana bir sahobalar afg'onistonda biri turkmanistonda biri iroqda biri shomda va hokazo hech qaysi ana misrda qanchasi kamdan kam sahobalar madinada qoldi shuing uchun ham sahobalar ham rivojlanmadi ya'ni hozirgi zamon tilida aytganda lekin ular rivojlanishni haqiqiysini qildi uki iymoniy rivojlandi axloqiy rivojlandi hozirgi zamon odamlari xohlayotgan unaqangi zibunat bilan rivojlanmadi futlar bilan band bo'lib umaviylar zamonida ham xuddi shunday bo'ldi ular ham shomdan u yoqqa bu yoqqa jihodlarga mana istanbulga tinmay g'azot qildi armaniston ozarbayjon o'lkalariga g'azot qildi ispaniyaga g'azot qildi fransiyaga g'azot qilib bordi umaviylar ham shuning uchun ular ham hozirgi zamon tilida aytganda shaharlashmadi umaviylar ham keyin qachonki abbosiylar xilofati kelgandan keyin futuxotlar qisman to'xtagandan keyin endi ular o'tirdiku bir joyga o'tirgandan rivojlanish boshlandi ular endi bir joyda bir qaror topgandan rivojlanish boshlandi rivojlanish deganda qasr qurish baland masjid qurish ana shu tojmahalga o'xshagan o'zimizdagi xivadagi minoralarga o'xshagan ana yani, shunga o'xshagan narsalar abbosiylar o'tirib qolgandan keyin boshlandi yani shu uchun olloh ana shu o'tirib qolish haqida qur'onda gapirganda ilal deydi nega sizlar yerga og'irliklarni tashlab o'tirib qoldinglar deydi chunki inson ana yani shu o'tirib qolgandan orzu havas boshlanadi shuning uchun ham aytamiz bugun mo'minga ollohni rahmati bu mo'minni o'tirgani qo'ymasligi odam o'tirsa chunki rivojlanishni boshlaydi ya'ni va to'g'ri ummaviylar zamonida nimalar masalan xalifalari ummaviylarni qisman baribir xulofa roshdinlar zamonidan ular ham rivojlandi va buzildi masalan baytul mollarni o'zlashtirishni boshlashdi lekin baribir ularda futuxotlar bor edi abbosiylarchalik bo'lmadi keyinchalik abbosiylarga borib bu narsa judayam buzilib ketdi baytul molni egallash yoki boshqa shu keraksiz narsalarga vaqtini sarflash ko'payib ketdi ya'ni jihod to'xtagandan keyin tinchlik kelgandan keyin ana shunaqa bo'ladi shunda odamlar har xil toifalarga bo'linib ketdi tinchlikda ya'ni hamma har xil foydalandi tinchlikdan kimdir masalan bu rivojlanish tinchlikdan ilmga burilib foydalandi ko'p ilmlar yetishtirib chiqardi xoh diniy bo'lsin xoh dunyoviy bo'lsin tinchlikdan foydalanib o'qidi o'qitdi ya'ni ana yani, shunda biz bilgan ulamolar chiqdi al farobiy deysizmi ibn sino deysizmi boshqasimi ana yani, shular yetishib chiqdi hammasi va kimdir shunchaki zodagonlikka berildi ana yani, ular inshoat qurdi imorat qurdi yani, haligacha turgan yani, ana shunga o'xshagan haligi masjidlar shunga o'xshagan narsalar kelib chiqdi kanallar qozishdi işte, ekin tekin qildi tijorat qildi bular ham ko'pchiligi ular qullar orqali qilardi buni o'zi ishlamasdi ya'ni bu ham endi yaxshi deysiz oxiratga unchalik foydasi tegmagan taqdirda ham odamlar dunyosiga foydasi tegandi lekin eng yomon tomoni kimdir ana shu omon esonlikdan foydalanib to'kin sochilikdan u umuman zodagonlikka berildi musiqaga aroqxo'rlikka qo'shiqqa ana shu narsaga berildi ana shu narsa keyin abbosiylar davlatini qulatdi hozir ham xuddi shunga o'xshash masalan saudiyani qarang dubay ana shunga o'xshagan imorat rivojlangan arab davlatlarini mol dunyo ko'payib ketdiku to'kin sochillik bo'lib ketdi kimdir qarasangiz shundan shu Şu to'kin sochillik omon insonlikdan haqiqatdan oxirat uchun foydalanib qoldi masalan ulamolarni qarang qancha ulamolar chiqdi saudiyadan deysizmi o'sha dubaydan deysizmi to'g'rimi qancha xizmat qildi islomga afrika davlatlarida qancha islomni tarqatdi masalan ulamolar bor saudiyada ana shu puldorlikdan foydalanib afrika davlatlarida qancha islom tarqatdi yoki e mana shayx usama ibn ladun ana shunaqangi puldorlik zodagonlikdan oxirat yo'lida foydalanib qoldi kimdir dunyosi uchun foydalandi inshoot qurdi zavod qurdi boshqa qildi bu ham yaxshi har holda lekin kimdirga qarang va shu aksari desangiz ham bo'ladi saudiya xalqini ana shu zodagonlikdan maishat yo'liga foydalanyapti ya'ni faqat ana shu o'yin kulgi e, mana borib sayohatlar qilib kelish shunaqangi kufr davlatlarida de, o'shani orzu qilib yashaydi abbosiylar davlati ham mana shunaqa bo'lgan demoqchi zodagonlik sababidan keyin oxiri bu o'sha davlatni qulashligiga sabab bo'ldi shuning uchun ham aytishimiz mumkinki biz endi rivojlangan hayot islom tarixida eng cho'qqisiga yetgan zamon qaysi desa o'ylanmasdan aytingki rasululloh sollallohu alayhi vasallam va xulofai roshidinlar zamoni dunyoparst moddaparstlar bu gapni ustidan kuladi rasulullohni zamonida roshidin zamonida oddiy bir uy jihozlari degan narsalar bo'lmagan deydi hattoki bir shamol tegirmoni bo'lmagan umar roziyallohu anhu o'zlarini o'sha qatl qilgan quldan shamol tegirmon yasashlikni talab qilganlar mana qarang oddiy oddiy bir asboblar ana shunaqa narsalar bo'lmagan ana o'sha rivojlangan hayot bo'ladimi desa islom nazarida ana o'sha rivojlangan hayot bo'ladi agar insonlarda axloq bo'lsa iymon e'tiqod bo'lsa ana o'sha eng rivojlangan hayot shuni aytilyapi islom tarixida eng rivojlangan hayot u abbosiylar zamoni deyilmaydi u maishatparast hayot u oxirgi vaqt xususan buni ta'siri lada <futuhatlar> ko'rindi mana lekin keyinchalik ki zodagonlik kirib keldi islomni ichiga tarfihiy ya'ni shunchaki ko'ngil ochar ishlar bilan musulmonlar mashg'ul bo'lishligi kirib keldi qarabsizki keyin o'sha rivojlanish quladi shuningdek abbosiylar tarixida yana ularni qulashligiga eng katta ta'sir ko'rsatgan sabablardan biri shiyalar dedik ular abbosiylar xilofatini tarixini ham juda yomon bulg'ab keltiradi va oxirida bag'dod shiya bo'lgan vazir abbosiylarni xalifasini vaziri muayyiddin al alqomi degan odamni qo'lida mo'g'ullarga bag'dod eshiklarini ochib berib xiyonat qilishi bilan abbosiylar davlati oxir qulagan xalifani vaziri shiya bo'lgan qarang va mo'g'ullar davlatga bosib kelayotganda bag'dodga shiya xalifa ana o'sha yerda xalifani aldab o'tirgan ya'ni mo'g'ullar kelmayapti sizga hech narsa qilolmaydi siz xotirjam o'tiring xavotirlanmang deb xalifani oldiga qasrga ge kirib kelguncha uni avrab o'tirgan uni o'tamiz hali qanday qulashligini abbosiylarni xilofatini yakunida ana shu shiyalarni xiyonati bilan oxiri quladi mana qadimdan shunaqa qilib kelgan bu shiyalar qarang hozir musulmonlarni ziddiga mo'g'ullarni bosib kelyapti qarang mo'g'ullar majus mo'g'ullarni olib kelyapti ular islomga kirdim degani ham majus islom bilan islomga kirgan ya'ni ana shunaqangi olovlarga sig'inib ruhlardan madad so'rab shunaqangi musulmon bo'lgan aksar mo'g'ullar xiyonatmi bu islomni ziddiga musulmonlar ziddiga mo'g'ulni majusni yetaklab kelyapti mana shiyalar hozir ham xuddi shu ahvol qarasangiz musulmonlar ziddiga musulmon xalqlarni boshiga rusiyani yetaklab kelyapti mana iron davlati qadimdan ana shunaqa qilib ular ummatga orqadan pichoq urib kelgan shunday qilib abbosiylar e davlati qulagan keyinchalik mo'g'ullarni bag'dodga qarab yurish qilishga ularga tama bergan ana o'sha shiya vazir muayyiddin al qomiy degan odam bo'ladi shunday qilib keyin davlat parchalanib ketdi abbosiylar e davlati va mayda mayda davlatlarga bo'linib ketgan keyinchalik unutamiz saljuqilrlu degan davlatchalarga bo'linib ketgan keyin undan keyin to'g'ri yangi davlat tiklanib chiqdi bir ollohni bir sunnati dedik eskirgan narsa yangilanishi kerak bir narsa davom etavermaydi besh yuz yil davom etganda ham o'zi yetadi abbosiylar davlati undan keyin yangi davlat chiqdi usmoniylar davlati lekin o'shanga qadar baribir ko'p fitnalar bo'lib o'tgan xulosa qilib aytadigan bo'lsak mana abbosiylar davlatini hozir umuman olganda ularni bir tashkil topish yoki qulash sabablarini qisman ko'rdik birinchisi shiyalar bo'ldi dedik ularni qulashligiga sabab ikkinchisi qavmparastlik harakatlari uchinchisi askariy harakatlar davlatni egallab olishligi to'rtinchisi abbosiylar davlatini eng katta musibati va bugunimizni ham eng katta musibati insonlar rivojlanishga noto'g'ri baho berishligi ana shu rivojlanish abbosiylar davlatini qulatdi hozir mana bizdagi mana aom musulmonlar shu televizor ta'sirida saroy mullalar ta'sirida fikrlashini qarang afg'oniston bo'lib ketishini istaysanmi islomiy mamlakat deb deyishadiyu senga qolsa shu iroq bo'lib ketishi kerakmi ham yo'q senga qolsa shu suriyaga aylanib ketish kerakmi ham yoq deydi birdaniga l oq qora qilib buzilib yotgan joylarni ko'rsatadiyu ana shu tushuntirilyapti ana shu buzilib yotgan joylar sivilizatsiya yo'q joylar islom ko'karishiga eng qulay muhit sen istayotgan mana chechenistonga o'xshagan dubayga o'xshagan rivojlangan davlatlarda islom ko'karmaydi hech qachon shuning uchun mana shu aqidani hozir biz musulmonlarga tushuntirishimiz kerak deyapti sen o'ylayotgan xohlayotgan rivojlanish hech qachon islomga yo'l qo'ymaydigan rivojlanish u qadimda ham shunday bo'lgan mana abbosiylar davlatini ana o'shanaqangi rivojlanish yiqitgan hozirgi muammomiz ham xuddi de shunaqa deyapti o'shanaqangi rivojlanishni xohlash hech qachon islom unaqangi rivojlanish ichidan ko'karmaydi endi keyingi mavzuda bu yangi bo'lim bu abbosiylar da'vati haqida buni qisman ishoralar qilib o'tgandik biz umoviylar xilofati haqidagi darslarda lekin yana endi takror bo'ladi ba'zi qismi ba'zi qismi esa o'qilmagan shuning uchun o'rganamiz buni ham abbosiylar da, da, dav, davlati davat bilan qoyim bo'lgan tushunarlimi davlat nima bilan qoyim bo'lgan da'vat bilan qoyim bo'lgan Bu aslida har qanday davlat shunaqangi da'vat bilan qoyim bo'ladi misoli rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham madinada u kishini davlatlari tashkil topishdan avval nima madinada faoliyat bo'ldi da'vat faoliyati bo'ldi muso abb roziyallohu anhuga o'xshagan sahobalarni o'zlari makkada turib madinaga jo'natdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinada ular borib odamlarni da'vat qildi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib kelganlariga qadar madina ahli islomga kirib bo'ldi hammamiz bilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga kirib kelganlarida hamma intiq bo'lib kutib tola tolaal badu deb chiqib kutib olishgan qayerdan kutib oldi buncha odam rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qurashda berkinib yurardilar g'ordan qochib kelyaptilar berkinib qanday bular islomga kirib qolgan demak mana ana shu siyosat bilan davlatdan avval da'vat tiklanadi poydevoru davlat tiklanishligiga abbosiylar ham xuddi mana shu uslubni qo'llagan davlatdan avval da'vat tiklagan ular da'vatni qayerda tiklagan dedik xurosonda ya'ni hozirgi afg'oniston o'lkalarida buni sabablarini an hozir o'rganamiz musulmonlar ahli baytni juda yaxshi ko'radi qadimdan ani rasulullohni xonadoni deb ularni judayam ularga mehr muhabbat qilishadi xususan karbalo voqeasidan keyin bu muhabbat yana oshdi ahli baytga karbalo voqeasida chunki husayn roziyallohu anhu u kishiga qo'shilib qancha u kishini ahli baytlari qatl bo'lib ketdiyu shundan keyin kimiki agar bir saltanatga erishmoqchi bo'lsa ahli baytdan bir kishiga da'vat qilayotgan kishi bo'lib chiqardi odamlar chunki ahli baytni yaxshi ko'radida ana shu tamagirlardan biri, biri muxtor ibn abu bayt as saqoiy degani chiqdi bu abdulmalik ibn marvon zamonida un o'tdik bu odam aslida muxtor ibnabubay amiru al muminin ali ibn abu tolib bilan iroqda yurar edi ali roziyallohu anhuni ya'ni sarkardalaridan edi ali roziyallohu anhudan keyin basrada yashadi keyinchalik xilofat umumiylarga o'tgandan keyin umaviylardan hokim ubaydulloh ibn niziyod bu odamni surgun qildi karbalo voqeasidan keyin toifga haydadi keyin qamab qo'ydi bir muddat keyin bu odam umuviylarga qarshi bo'lib abdulloh zubayrga qo'shilib ketdi muxtor abdulloh zubay ham umuviylarga qarshi edida va abdulloh zubayr tarafdorlaridan deb o'zini izhor qildi va undan iroqqa borishlikni talab qildi ya'ni men iroqqa boray iroqda sizni voliyingiz bo'lib xizmat qilay sizga degan endi asli maqsadi iroqqa borolib o'ziga davlat tiklash bo'lgan abdulloh zubayr unga muvofiq bo'lib uni iroqqa jo'natdilar muxtor iroqqa kelgandan ki keyin iroqda muhammad ibn ali ibn abu tolibga ya'ni muhammad ibn hanafiya ali roziyallohu anhuni o'g'li ali roziyallohu anhuni o'g'liga bayat berishga odamlarni chaqira boshladi qarang qoyinligidanda asli abdul zubi hokimi bo'lib turib ya'ni shu tomondan qo'yilingan hokim bo'lib turib iroqqa yangi xalifaga bayat beryapti u kim yangi xalifa ali roziyallohu anhuni o'g'li muhammad ibn hanafiya lekin holbuki muhammad ibn hanafiya bu fikrga o'zi javob qilmadilar ya'ni xohlamadilar xalifa bo'lishlikni muxtordan baroat e'lon qildilar bu kazzob deganlar meni nomimdan ish qilyapti men rozi emasman xalifa bo'lishga ham ha halifa mavjud bo'lib turib unaqangi ixtilof chiqarishga ham rozi emasman deb uni kazzobligini e'lon qildi endi qarang shu joyini muxtor nima degan shu paytda odamlarga hammaga gap tarqab ketdiku muxtor kazzob deyapti axir muhammad ibn hanafiy muxtor o'sha muhammad ibn hanafiyga chaqiryapti bayat beraylik shu kishiga deb o'zini kizbini oqlash uchun muxtor nima degan ha bu rad qilayotganliklari u kishi muhammad ibn hanafiy xalifalikni va rozi bo'lmayotganliklari ham aslida shu imomni sifatidanda deb yana o'zini bilganidan qolmay davom etaverdi yana aytmoqchiki ha xalifamiz tavozulik qilyaptilar <laughs> kamtarlik qilyaptilar yo'q desa yo'q deb ketavermaydi ya'ni men bayat olmayman desa bayat olmayman deb keiermaslik kerak u kishi kamtarlik qilyaptilar xuddiki mana qiyomatdan avval mahdiyga bayat berilaman deganda mahdiy qochadiku emas bayatlarng menga deydi bosh tortadi ana shunga o'xshash muhammad ibn hanafiy ham bu imomda bu kishi haqiqiy shuning uchun bosh tortyapti degan odamlar bir odamni judayam buyuk odam sanab yuborgandan keyin u odam o'zini haqida hak, aytayotgan haqiqatlarni ham tasdiqlamay qo'yishar ekan tushunarlimi judayam buyuk odam sanab olgandan keyin u odam o'z haqida aytgan gaplarni ham tasdiqlamaydi ha tavozu 'qilyapti adam, bu kishi kam kamtarlik kam qilyapti deydi masalan bir odamni odamlar katta allomali zamon qilib olsa u odam chiqib o'zi haqida e meni unaqangi darajaga ko'tarmanglar men bir oddiy bir tolibiimman desa odamlar ya tavozu qildi bu kamtarlik qildi kamtarlik qildi deydi aslia tolim emas aslida bu kishi katta alloma deydi mutasiblikdan shunaqa bo'lib qoladi la o'zimizda bir o'sha yaş, yoshligimizda nima kitob chiqardi zikr ahlidan so'rang deganmi shunga o'xshagan kitoblardan birida xullas o'sha shayx muhammad sodiq kitoblarida'sharni birida o'qidik u kishidan so'ralgandi ya'ni tushizda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rganmisiz siz deb u kishi javob berdilar yo'q bizdak g'ariblarga nasib qilmagan rasululloh salllohu alayhi vasallamni tushda ko'rish dedilar shunday eslaymanda endi bir masjiddami qayerdadir o'qidik shuni hamma yo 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 bu kishi ko'rgan bu kushi ko'rgan deydi ha kamtarlik qilyaptilarda faqat deydi qiziqda ana shu gap mana qarang bir shaxsga bo'lgan mutassiblik odamni ana shunaqa narsaga undaydi deyapman kishi o'zi haqida aytayotgan gapni ham odamlar ishonmaydi axir yolg'on gapiradimi kamtarlik qilib odam ah to'g'ri aslida ko'rish ko'rmaslik rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hech narsani hal qilmaydi u lekin endi mutasiblikni aytyapman men ko'rgan narsasini qanday qilib ko'rmadim deydi inson yolg'onni aytadimi yo kamtarlik qilyapti bu kishi ko'rgan e deb ishongisi kelmaydi o'zi aytyaptiku desangiz ana shunga o'xshayapti demoqchiman qarang muhammad ibn ib ali roziyallohu anhui o'g'li ya'ni men xalifalikka davo qilganim yo'q kerak emas menga desa ham muxtor ibn abu bay saqofiy kazzob nima qilavergan odamlarga chiqib yo yo bu kishi tavozo qilyapti kamtarlik qilyapti bu kishi xalifa bo'lishi kerak asli ana shu u kishini imom bo'lishligini sifati degan xohlamaydi ya'ni degan holbuki bezor bo'lgan u muhammad ibn hanafiy bu muxtordan yopishib olgan siz xalifa bo'lasiz deb maqsadi nima edi buni o'zi xalifa bo'lish muxtorni maqsadi shu bo'lgan faqat o'sha o'ziga chaqirsa hech kim ishonmaydiku unga kelmaydi ham oldiga shuning uchun muhammad ibn hanafiyga chaqirgan bahona qilib va keyin aytganki bu muhammad ibn alida ya'ni muhammad ibn hanafiyada boshqa hech kimda bo'lmagan rasululloh sallalloh alayhi vasallamdan aliga meros qolgan ilmlar bor degan u rasululloh aliga meros qoldirganlar ali ana shu o'g'li ibn hanafiyga meros qoldirgan deb davo qilgan keyin muhammad ibn alidan so'rashgan bu narsani shunaqa deyapti odamlar sizni sizlarda bir boshqacha ilm boremish baytga o'zi qoldirilgan ko'p sir sinoatlar boremish desa biz ollohga qasamki rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana shu lavni ustidagi deb qur'onni ko'rsatganlar ya'ni shu qur'ondan boshqa hech narsani olmaganmiz deganlar shunda ham ishonmagan baribir bu shiyalar yo bu kishi kamtarlik qilyapti kamtarlik qilyapti degan ularda ko'p ilm bor faqat kamtarlik qilyapti degan nima deydi endi bunaqa odamga kim agar bizda shu ollohni kitobidan boshqa o'qiydigan narsa meros bor deb davo qilsa yolg'on aytibdi deganlar baribir shiyalar ishonmagan shu gapga u kishi tavoz qilgan eb turaveradi demak bu kishi muhammad muhammadibn hanafiya muhammad ibn ali ya'ni hech qachon o'ziga xalifalikni taklif qilmasdi bu kishi yani, talab qilmasdi imomatni davo qilmasdi xuddi muhammad ibn hanafiyani o'g'li bor edi abdulloh muhammad ya'ni ali roziyallohu anhuni nevarasi bu bu kishi ham hech qachon o'ziga xalifalikni davo qilmagan o'sha muxtor ibn abu bayddan chiqqan bir jamoat kaysoniylar deyiladi ular shunday deb ota o'g'liga tuhmat qiladi ali roziyallohu anhuni o'g'li bilan ali roziyallohu anhuni nevarasiga ya'ni ali ibn muhammadga ikkalasiga ota bolaga tuhmat qiladi yani, abdulloh muhammadga abdullohga ham otasi muhammadga ham tuhmat qilishadi ular xalifalik talab qilgan faqat kamtarlik qilib yo'q degan odamlarga ya'ni xullas bu xuddiki haligi xoyinlarga o'xshashadida bu kaysoniylar ularni o'zi buyuklayman deb lekin xoyinga chiqarib qo'yishadi bugungi kunda masalan bir odam odamlarga boshqacha ko'rinadida orqadan boshqacha ish qilaveradiyu shunga o'xshashadi bu abdulloh bilan otasi muhammad deydi odamlar so'rasa yo bizga xalifalik kerak emas degan lekin aslida muxtorga o'shalar o'zi aytgan deb davo qilishadi shiyalar ya'ni uki unday emas bu tuhmat ularga hech qachon ular ikki yuzlamachi odamlarga boshqacha gap gapirib keyin pinhoni boshqacha ish qiladigan odam bo'lmagan endi o'z navbatida banu umayya hoshimiylarni juda hurmat qilardi ularga o'zlariga yerlar ayirib berib ajratib e, berib ularga oylik berib turardi lekin shunga qaramay ularni ba'zilari ketma ket shu davlatga qarshi chiqishga odamlarni yani o'sha hoshimiylar ham yani ahli bay demoqchi va o'z navbatida keyin umaviylar qarab o'tirmasdi qars ikki qo'ldan chiqadi deydi husayn roziyallohu anhuni qarindoshlari nasl nasabini qatliga sabab bo'lganlar umoviylar deymiz lekin avval darslarda aytganimizdek tangani ikkinchi tomoniga qarash kerak nega qatl qiladi chunki ular o'zi ham qo'ymaganda davlatga qarshi chiqavergan shuning uchun ular majbur bo'lgan qatl qilishga to'g'ri bu uzremas baribir qatl qilinishligi lekin baribir faqatgina umumiylar aybdor emas ahli baytda ham zulm ko'rishligiga qadimdan ularni o'zi aybdor hana aytyaptiki biz banu ummayani ana shu darajada qattiq qo'lligiga baribir iqror emasmiz to'g'ri ahli baytni o'ldirihligiga lekin o'z navbatida baribir ahli baytni ham yuz foiz tarafdori bo'lmaymiz chunki ular ham imomga qarshi chiqavergan har qachonki bir shaxs shu imomga qarshi chiqqisi kelsa ha bu imom zulm qilyapti ya'ni boshliqlar egallab oldi bular oilani deb unga qarshi chiqib o'ziga boshliqlikni da'vo qilavergan bu ham shar'iy mezon emas mavjud xalifaga qarshi chiqib men uni egallayman o'rnini deyishlik modomyki kofir bo'lmasa xalifa ya'ni va aslida bu albatta to'g'ri emas banu uma ya'ni saltanatni o'ziniki qilib olganligi lekin baribir to'g'ri emas bo'lgan taqdirda ham ahli bayt ularga qarshi chiqishligi ham to'g'rima chunki ahli bayt olgan bilan mana aytdik ular ham xuddi shu umoviylardek o'ziniki qilib oldi xalifalikda hech qanday shu'rosiz ahli baytdan ahli baytga o'tib ketaveradigan bo'lib qoldi demak farqi bo'lmadi ularda ham bu xalifalik hech kim uni tishlab oladigan mulk emas u yopishib oladigan to'g'ri masalan banu hoshimni ya'ni ahli baytdan bo'lgan xalifalari banu umayyani ba'zi hokimlaridan afzal bo'lishligi mumkin edi afzal edi ediham masalan husayn roziyallohu anhu yazid ibn moviyadan afzal edilar lekin bizda shariatda qoida bor shariy e'tibordan qaraganimizda fazilatli zot turib fazilatli bo'lmagan odam boshliq bo'lishligini hech qanday zarari yo'q manabu odam bo'lishi kerak o'zi deyilmaydi modomiki musulmonmi ikkalasi ham fazilatli zot turib fazilatli bo'lmagan musulmon ham boshliq bo'lishligi mumkin uni hech qanday aybi yo'q mana banu umayga ahli baytni hurmat qilganini ko'rinishlaridan biri ularni xalifalaridan banu umaa xalifalaridan valid ibn abdul malik himayma mintaqasini iordaniya mintaqalaridan bu abdulloh ibn abbosni o'g'li ali ibn abdullohga o'sha yerga topshirib qo'yganlar uni vakolatiga o'zing qaratib yursinlar deb u kishi o'sha yerda yashagan o'sha yerda qaror topib faoliyat olib borgan abbosiylarni birinchi da'vatchilariga asos solgan kishilardanda ali ibn ibn abdullahabbos va u kishini o'g'illari keyin abdulloh ibn ali ibn abdullah abbos yana shu ko'rinishlardan biri ya'ni umuviylar abboslarni yoki o'sha ahli baytni hurmat qilganligini abu hoshim yuqoridagi ali rozilohu anhuni navarasi abdulloh muhammad ibn ali xalifa sulaymon ibn abdul malikni umaviylar xalifasini damashqda ziyoratiga bordi sulaymon uni juda izzat ikrom bilan kutib olgan unga katta sovg'alar oyliklar bergan so'ngra bu kishi ali alirozahu navorasi abu hoshim madinaga qaytib kelayotganlarida yo'lda kasalliklari qandaydir kasalliklari qo'zg'ab qolgan ajali yaqinlashganligini sezganlar keyin atrofidagi sheriklariga ana shuni xabar qilgan men o'lsam kerak hozir degan ba'zilar aytgan ha demak sizni mana umaviylarni xalifasi sulaymon zaharlabdi sizni degan qarang haligi o'zimizda maqol borku bo'rini yesa ham yemasa ham og'izi qon degan umaviylar de, ana shu bo'riga aylanib qolganda bir odam o'zini ajali bilan yiqilib o'lib qolsa ham umaviylar o'ldirdi uni ana shunaqa bo'lib qolgan ana haligi nimani shayx osamani bir gapi bor edi hamma yoqda endi u kishini terrorist qilib tashlanganligi uchun badnom qilib chiqib aytgan istirjo aytib bir odam o'zi yiqilib o'lib qolsa ham bir joyda uni alqaida o'ldirdi deyishadi bir joy o'zi bir gazdanmi neftdanmi portlab ketsa ham alqoyida portladi deyishadi ya'ni hamma narsaga o'shani rukach qiladi bir davlatda bir inqilob qilmoqchi bo'lishsa bir joyda portlatib yuboradida o'zini bir kursini o'rnatib qahramon qilish uchun alqoida qildi deydi ana shunga o'xshash bo'lib qolganda umaviylar xilofatida ham bir odam ahli baytdan o'zi ajali bilan yiqilib o'lib qolsa ham tuyadan tushib ketib o'lsa ham kasal bo'lib o'lib qolsa ham ha ummaviylar zaharladi uni ana shunga o'xshab hozir ali roziyallohu anhuni mana nevaralari abu hoshim abdulloh muhammad u kishi sulaymon abdulmalikni oldiga borgan u bilan o'tirib gaplashgan oyliklar beerdi katta sovg'a salomlar berib yo'lda qaytib kelayotganda endi olloh biladi sulaymon zaharlanganmi zaharlanmaganmi o'zi qandaydir kasalligi qo'zib nimadir bo'lib o'lyapti atrofidagilar aytganki u kishiga ha sulaymon zaharlabdi sizni degan dalil kerakku endi unga to'g'rimi ho'p umaviylarni oilasidan kimdir uni zaharlagan bo'lgan taqdirda ham aynan xalifa zaharladi degan gapni qayerdan olishdi umaviylar oilasida qancha g'alamislar bor edi baribir to'g'ri lekin xalifaga to'nka ohlgi emas edi uni endi u mana shu gaplar gapirilgandan keyin o'sha abu hoshim ya'ni ali rzi nevarasini o'zi ham mana shuni gumon qila boshlagan rostdan shunday bo'ldimi ekan degan chunki odam har qanday kasal odam shunaqa qilib shubhalanadida keyin tuppa tuzuk yurgan odam birdan kasal bo'lib qolsa ana shu xabar yashin tezligida hamma yoqqa tarqagan nima emish mana ali roziyallohu anhuni nevarasi sulaymon ibn abdul malik umoviylar xalifasidan oldidan kelganda yo'lda kasal bo'lib o'libdi zaharlab tashlabdi sulaymon uni deb hamma yoqqa shu narsa tarqadi qarabsizki oddiy bir shakdan kelib chiqqan narsa ishonchdek bo'lib tarqab ketdi odamlar ishona ah, boshladi shu narsaga ishonadida odam mana hozirgi kunda televizordan chiqib yomonlab musulmonlar haligi yosh bolalarni o'ldiribyotibdi deb ko'rsatyapti qarang shomda mana aslida bir har qanday ozroq axborotni boshqani tushungan bir odam hattoki musulmon bo'lmasa ham yani biladiki musulmonlar o'ldirgani yo'q hech qachon yosh bolani kofirlar o'ldiryapti samolyot bilan boshqa bilan portlatib ya'ni lekin ana shu gap tarqatilingandan keyin odamlar ishonaverar ekan shunga ha deydi yosh bolalar o'ldirib yotibdi qanaqa musulmonlar bular deydi ayollarni o'ldirib yotibdi deydi ha, xotin sotyapti bular deydi masalan qarasangiz suriyaga olib borib xotin sotyapti deydi ha, aslida hech qanaqa bo'lmagan narsa lekin shu gap tarqatilingandan keyin ana shu shakkul mazum yaqinga aylanib ekan odamlarda davo qilingan har qanaqangi shubha odamlar shunaqa ekan uni ishonchga aylantirib yuborveradi shunday qilib qarang aslida ana shu ali roziallohu anhuni nevarasi bilan banu umayan aloqasi yaxshi edi odamlar u kishini shubhalantirgandan u kishi ham hatto banu umayadan shubhalanib qoldi o'zi ham rostdan zaharladimikan men ularni deb o'zi o'layotgan odam banu umaham meni o'ldiryapti endi shu joyda keyin gijgijlash bilan qarang ularni odamlarni gijgijlashi bilan bu kishi a navorasi abu hoshim shunday madinadan yo'lini burganda humaymaga qarab ketgan humayma suriyadagi bir shahar u yerda nima qiladi desangiz u yerda o'zini amakisini o'g'li abdulloh ibn abbosni navorasi yashagan muhammad ibn ibn muhammadi ibn abbos u umaviylarga qarshi faoliyat olib borayotgan bo'lgan davlat tiklash uchun abbosiylar xalifasini e, mana shu eng birinchilaridanda bu xalifasini ya'ni shu bobosidan bobolaridan dadasi bobosi hisoblanadi ana shu kishiga borib u kishi bilan birlashib umaviylarga qarshi harakat faoliyat boshlamoqchi bo'lgan tuppa tuzuk umumviylar bilan aloqasi yaxshi bo'lib turgan odam mana shu uchun shariatda bizda gumon harom qilingan ko'ryapsizmi tuppa tuzuk umaviylar bilan aloqasi yaxshi bo'lib turgan odam a nevarasi odamlarni ana shunday gumonlashtirishi bilan gumon qilib umuviylarga endi qarshi harakat boshlayapti demak ali roziyallohu anhuni navarasi bilan qarang abdulloh ibn abbosni navarasi ikkalasi qo'shildi umuviylarga qarshi ana shundan abbosiylar davlati mana va muhammad ibn alini oldiga borib shu abdulloh ibn abos navarasini oldiga borib ya'ni undan talab qilgan kel ikkalamiz birlashaylik shu banu umanga qarshi faoliyatni boshlaylik ikkalamiz ham ahli baytmiz degan rostdan ikkalasi ham ahli bayt bular biri abdulloh ibn abbos tomonidan ahli bayt biri ahl ali ibn agar, şu, şu, abu tolib roziyallohu anhu tomonidan ahli bayt endi qarang agar haqiqatdan ham shu sulaymon ibn malik tomonidan shu abu hoshim zaharlangan bo'lganda o'sha yo'ldayoq o'zi sulaymonni oldidan chiqmasdan turib o'lib ketardi u chunki o'sha zamondagi podshohlar naqd o'ldiradigan zahar berardi ya'ni hozirgi zamondagidek masalan oylab turib keyin ta'sir qiladigan zaharlar yo'q edi unda unaqa zahar bo'lmaydi o'zi hech qachon masalan bir hafta o'tib bir oy o'tib ta'sir qiladigan zahar agar zahar zahar bergan bo'lganda edi deyapti o'sha yerdayoq o'lardi o'zi chiqib ketayotgan joyidayoq u rostdanda zahar nima edi o'zi zahar zahar odamni ichiga kiradida shunday birdaniga ichini iritib yuboradi avvalgi zamonda shunaqa narsalar bo'lgan to'g'ri hozirgi zamonda shunaqa zaharlar bor endi krip masalan sekin buzadi odamni ichini lekin endi bunaqa narsalar kimyoviy yo'llar bilan paydo qilinyaptida texnologiya rivojlangandan keyin avvalgi zamonlarda unaqa bo'lmagan podshohlar naqd o'ldiradigan zahar bergan keyin alomati bo'ladi zaharlanib o'lgan odam masalan qon qusib o'ladi mana hasan roziyallohu anhu haqiqatdan zaharlanib o'ldirilganlar aytmaganlar lekin u kishini kim zaharlaganini qon qon tupur bo'lganlar og'zidan o'sha jigari chiqib ketdi deyilgan hasan roziyallohu anhui shunday tupursalar yutalsa og'zidan jigar chiqib ketavergan titibyuboradi ichida insonni zahar agar hozir mana bu aliroz navrasi abu hoshim ham zaharlangan bo'lganda ana shunaqa alomatlari bo'lishi kerak edi uni o'zi ajali yetgan o'lganda yo'lda mana qarang abu hoshim sulaymon abdumalikni oldidan chiqib ketgandan keyin ikki oy yashagan qayerdan o zamonlarda ikki oydan keyin ta'sir qiladigan zahar bo'ladi hijriy to'qson to'qqizinchi yillarda bo'ldi bu voqea bu zamonlarda unaqangi zaharlar bo'lmagan keyin yana bu shiyalar davo qiladiki o'shanda shu abu hoshim e, narigi abdulloh abbos navrasi abbosiyga davat sirlarini va da'vat tartibotini berib ketgan ekan deydi qiziq joyi holbuki u vaqtlarda o'sha alianhu nevarasi abu hoshimda hech qanaqangi da'vat tartibi bo'lmagan o'zi ya'ni davlat tiklash siyosati rejasi strategiyasi unaqa narsalar bo'lmagan u kishida o'zi xayolida ham bo'lmagan odamlarni gij bilan ummuiylarga qarshi bo'lib qoldi va o'sha abu hoshim o'zlari ham u kishini otasi muhammad ibn ali ibn abu tolib ham hammalari kaysoniylardan baro'at e'lon qilganlar kaysoniylar ana shu sizlar xalifa bo'lishinglar kerak deb o'sha abu hoshim bilan uni dadasi muhammad ibn aliga xalifalikni davo qiluvchilar xohlamayman desa ham davo qiluvchilar xullas o'sha ali baytini kaysoniylarga hech qanday aloqasi bo'lmagan ularni endi o'z navbatida bu gap abu hoshimni gaplari narigi abdullohib abbosni navrasi muhammad ibn aliga ham yoqib ketdi albatta u odam o'zi chunki xalifalikka uh, o'sha uh, boshliqlikka uh, tamaa qilib yurgan edi ancha vaqtlardan beri u kishini keyin yigirmadan ziyod aka ukalari bor edi ya'ni muhammad ibn ali abbosiyni u kishi agar bir da'vat qilamiz yoki bir davlat tiklaymiz desalar yordam berishardi u kishiga qarindoshlari ko'p edi katta quvvat tashkil qila olardi o'ziga u kishi ha uni otasi ali ibn abdulloh abbos ham xuddi shunday uni oldinga yurishlikka shijoatladi ana shunaqangi rejaga ya'ni dastakladi oxiri hijriy bir yuz o'n yettinchi yilda dadasi vafot etdi iordaniya hududida ya'ni, yani muhammad e, ibn muhammadib dadasi ali vafot etdi muhammad ibn ibn ali abdullah ibn abdulla ya'ni keyin muhammad ana yani shu davlat tiklash fikrini o'zi bo'yniga oldi va shuni ijro qilishlikka harakat qila boshladi ana shu muhammadni qo'lidan bu kim muhammad muhammad ibn ali ibn abdullahib abbos abdulohib abbosni nevarasi ana shuni qo'lidan abbosiylar da'vati tiklandi keyin buni o'g'lidan abbosiylar davlati tiklangan biz hozir mana shuning uchun tarixdan keldik abbosiylar qanaqa tiklanganligini demak da'vatni kim tikladi muhammad ibn ali ibn abdullah abbos davlatni kim tikladi uni o'g'li abdulloh muhammad tiklagan birinchi xalifasi o'sha abbosiylarni a endi davlat tiklashdan avval da'vat tiklash uchun muhammad ibn ali nima qildi davat yuradigan joy tayyorladi birinchi o'rinda ya'ni qayerda da'vat yuradi haqiqatdan mana bu uni hikmatidan bekorga davlat tiklagan emasda u har qanday odam qo'lidan kelmaydi davlat tiklash shuning uchun ham mana qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatidan boryapti bu davlat tiklash uchun rasululloh ham qarab mana atrofdan joy oqtarganlar tamkin darslarda o'tdik biz qayerda da'vatni yurgizsalar bo'ladi toifga borib ko'rdilar yuramikan davat deb yurmadi habasistonga jo'natdilar sahobalarni o'sha yerda yurarmikan deb yurdi qisman yurdi unaqangi ko'zlangandek yurmadi madinaga jo'natdilar sahobalarni yuradimikan deb o'zlari qarab turdilar makkada berkinib madinaga ketgani sahobalar madinada yurdi madinada yurib ketganligini ko'rganlaridan keyin keyin o'zlari ham chiqib ketdilar madinaga tamomiy davat yurgandan keyin madinada ana shu siyosatni abdulloh ibn abbosni nevarasi muhammad ibn ali alib abdullah abbos qo'llagan uyoq bu yoqqa da'vatchilarini jo'natib ko'rgan qayerda yuradi da'vat qarasa xurosonda yuryapti afg'onistonda ya'ni ana o'sha yerdan boshlaymiz degan xurosondan davlat tiklash boshlangan yan afg'onistondan keyin bular haligi hadislardan ilhomlangan qiyomatdan avval o'sha xuroson tomonidan qora bayroqlar chiqib keladi e, deyilgan hadislardan ilhomlangan ular an o'sha şey biz chiqarib kelamiz shu qora bayroqlarni deb haqiqatdan qora bayroqlar chiqarib kelishgan xuroson tomondan lekin u emas o'sha hadisda bashorat berilganlar chunki undan keyin maddiy chiqishi kerak edi qorosondan chiqib kelgan qora bayroqlardan keyin mahdiy chiqmadi abbosiylar davlatidan keyin mana ming yil o'tib ketdi hamki maddiy chiqmadi hali demak ular emas qurosondan qora bayroqi tiklab keladigan boshqa bo'ladi u ibn aytganlar buni avval darslarda ham qilandik xullas bu o'zi afg'onistonga ham iroqqa ham hech qayerga chiqib ketmadi muhammad ibn ali o'zi himaymada o'tirdi iordaniyada nega chiqib ketmadi o'zi abbosiylarni umaviylarni biqinida o'tiribdi qarang iyordaniyada shomda ya'ni nega chiqib ketmadi o'zi sababi chiqib ketsa odamlarni e'tiborini tortardi yani iya chiqib ketdi chiqib ketdi qilib hamma keyin unga sezib qolardi nimadir qilmoqchi bu odam shuning uchun ham biz har doim takrorlayapmizki bir odam bir joyda o'tirib faoliyat olib bora olyaptimi o'sha yerda umuman faoliyat olib boraoladigan bo'lmay qolguncha o'tirish kerak chiqib ketmang pashadan fil yasab chunki olib borayotgan faoliyatingizni ham olib borolmay qolasiz keyin ana shuni bilgan ana shu hikmatli odam bo'lganda bu muhammad ibn ali shuning uchun ham o'zi iordaniyada o'tiravergan himaymada himayma osha iordaniya hududida ya'ni yaqin o'sha yerga nazarlar undan uzoq bo'lishini istagan ya'ni odamlarni ko'ziga tushmaslikni istagan va xalifani o'sha bo'lajak xalifa borku abbosiylardan chiqishi kerak bo'lgan xalifa majhul qilgan kim xalifa bo'ladi xo'p desa o'zini hattoki ana shu faoliyat olib borayotgan odamlariga ham aytmagan kim xalifa bo'lishligini shu darajada maxfiy ish qilgan toki o'sha muorizlardan omon qolish uchun ya'ni muxoliflardan chunki agarda imom kimligi aniq aytilinsa albatta boshqa toifalarga u yoqmaydida ular uzoqlashib ketadi endi yani misol uchun qarang agar xalifa ana shu abdulloh ibn abbos zurriyotidan bo'ladi desa bu birinchi o'rinda umoviylarga yoqmaydi ikkinchi o'rinda uh, ahli bayt bo'lsa ham ali roziyallohu anhi zurriyotiga yoqmaydi chunki ular aytadida biz aslida ahli baytni eng oliysimiz biz nimaga endi abdulloh ibn abbos zurriyotdan bo'larekan deydi agar alidi de zurriyotdan bo'ladi desa bu umuman umaviylarga yoqmaydi o'zi alidan olib qo'ydiku ular roziyallohu anhudan va o'z navbatida abbosiylarga ham yoqmaydi nimaga endi alidan bo'lar ekan biz ham ahli mahlibaytmiz deydi ular ana shu ixtiloflarni bartaraf qilish va muxoliflardan omon qolish uchun nima qildi muhammad ibn ali imom kimligi umaviylarni yiqitguncha aytilmaydi dedi halifa kimligini fosh qilmaymiz dedi avval yiqitib olaylik umaviylarni keyin kelishamiz degan bu ham katta siyosatidan ya'ni bular abdulloh ibn abbosni ilmini olganda bular ana shu uchun ham shunaqangi siyosat bilan chiqqan bu aqida ana shunaqangi uslub abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuda bo'lgan o'zi odamlar u kishidan bir masala haqida so'rab kelsa birinchi savoli abdulloh ibn abbosni bo'ldimi shu voqea deb so'radilar bo'lmadi desa degan to'xta avval bo'lsin bo'lgandan keyin ko'ramiz degan qo'y avval bo'lsin to'ydan avval dedi abdulloh ibn abbos u kishi navarasi ana shu siyosatdan davlat tiklyapti hozir qarang xalifalik quramiz deyapti xop xalifa kim desa ishing bo'lmasin halifa kimligga degan qanaqa qilib desa avval mana hozir man ularni yo'qotaylik umoviylarni zolimlarni degan keyin kelishamiz xalifa kimdan bo'ladi alini zurriyotidan bo'ladimi abbos abdulloh ibn abbos zurriyotdan bo'ladimi lekin qo'bol qilib aytganda abdulloh ibn abbos zurriyotdan chiqishligini ular o'zi reja qilib qo'ygan bo'lgan va ali roziyallohu anhuni zurriyotini uxlatb qo'ygan ular shuning uchun keyin shiyalarni arami kelib ketgan kelishuv bunaqa bo'lmagan deb keyin shuning uchun shiyalar ali roziyallohu anhui zurriyotini <laughs> alifa bo'lishi kerak edi deb abbosiylarga ham qarshi chiqa boshlagan an endi da'vat doirasi ham torayib ketardi agar <laughs> xalifa kimligini aytib qo'ysa abbosiylardan desa faqat abbosiylargina uni tarafdori bo'lardida alabiylar <laughs> uni tarafdori bo'lmasdi alabviylardan bo'ladi desa xalifa abbosiylar uni tarafdori bo'lmasdi o'ziga kuchni tarqatmaslik uchun aytmagan ikkita jamoatni birlashtirib turish uchun ahli bayt jamoatlarini chunki u jamoatlarni har biri o'zidan bo'lishini xohlardi xalifani shuning uchun u da'vatini nima qildi hoshimiylarga da'vat deb da'vat qildi yani qarang ana shunda ham kuymaydi kabob ham kuymaydi hoshimiylarni ichiga chunki alaviylar ham kirib ketadi ai abbosiylar ham kirib ketadi ikkalasi ham hoshimiy ha ho'p hoshimiy katta jamoat endi kim u hoshimiyni ichidan desa muhammad alayhissalomni zurriyatidan bo'lgan kishiga degan bayat beramiz degan kim muhammad alayhissalomni zurriyotid bo'lgan kishi desa rizo degan u kim desa u yo'q odam o'zi rizo rizo degani shu hammamiz rozi bo'ladigan bitta muhammad alayhisalom zurriyatidan biroda tanlaymiz degan keyin ba'zilar o'ziga shunaqa deb ism qo'ya boshlagan ular rizo deb ya'ni men bo'lay o'sha deb lekin aslida bu uxlatib qo'yish edi odamlarni s abbosiylarni bu juda kuchli siyosatchiligidan yo'q o'zi rizo degan odam ha bitta muhammad alayhissalomi zurriyodidan shu alloh rozi bo'lgan bandalar rozi bo'lgan bittasini halifa qilamiz de nima ishing bor degan ha ba'zilar haligacha kutadi shuning uchun qarasangiz mana shiyalarni shunaqa toifalari bor ana shu mahdiyni rizo deb nomlaganlari bor haligacha kutishadi o'sha abbosiylardan o'sha alaviylardan bashorat berilgan odam chiqadi deb bu rizo kimni oilasini o'z ichiga olardi endi ali roziyallohu anhuni zurryotini ham o'z ichiga olardi ya'ni hoshimiylardan chiqadigan o'sha rizo abbosiylar zurriyotini ham o'z ichiga olardi hammasini shuni ichidan tanlaymiz degan lekin bular aytib qo'ydi baribir muhammad alayhissalomni zurriyotidan dedi faqat bir joy de zurriyot demadi judayam bu yerda hiylali gap ishlatilgan oli muhammad deyilngan sollallohu alayhi vasallam oli muhammadga bir qarashda muhammad alayhissalomni zurri zurri zurriyoti kiradi lekin aslida muhammad alayhissalom zuriyotiga cheklanmaydi oli muhammad oli muhammad degani hoshimiylar ham kirib ketadi o'shani ichiga ya'ni boshqa hoshimiylar ham abbosiylar ham shuning uchun bular hozir yolg'on gapirgani yo'q abbosiylar lekin hiyla qilgan chunki bir qarashda oli muhammad deganda kim tushuniladi oli muhammad sallallohu alayhi vasallam rasululloh sallallohu alayhivasallamni ahli baytidan faqat ali tarqadi demak oli muhammad deyinganda sallallohu alayhi vasallam rasululloh alayhi vasallamni qizlari fotimadan tarqaganlargina odatda tushuniladi odatda lekin lug'atda emas yoki shariat urfida emas odatda shunday tushunilganmi lug'atda shariat urfida oli muhammad deyilganda sallallohu alayhi vasallam abbosiylar ham kirib ketadi uni yani ichiga ana shunday qilib ular shiyalarni yoki o'sha ali tarafdorlarni abbosiylar uxlatib turishdida keyin umoviylarni yiqitgandan keyin o'zlaridan xalifa qilib yuborishdi mana shu hozir da'vatchi muhammad ibn ali ibn abdullah ibn abbosni o'g'li abdullohni o'zi xalifa bo'lib chiqqan keyin abdulloh as safah deyiladi birinchi xalifasi abbosiylarni va hattoki u rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ahli baytini ichiga jafarni bolalari ham kirib ketadi jafar ibn abu tolib xuddi shunday aqil ibn abu tolibni bolalari ham kirib ketadi hammasi ahli bayt bular ya'ni aliyn bolalari ham kiradi o'z navbatida shunday qilib xullas ahli bayt ichidagi ana shu to'rtta oila bor hozir qarang abbosiylar ya'ni abbos roziyallohu anhuni zurriyati, keyin u yoqdan abu Talib zurriyati bor abu Talib zurriyotidan mana jafar o'g'li uni aqil o'g'lini va ali o'g'lini zurriyatlari hammasi bilan hozir ular murosa qilib ish qilyapti abbosiylar ya'ni ho'p shahar qayer bo'ladi ularni markazi kufani ixtiyor qilishdi iroqdagi kufa shahrini nega chunki qadimdan kufa shahri banu umayyaga shunday nafrat qilib kelgan joy edi mana husayn roziyallohu anhuni ham chaqirishgan o'sha kufaliklar u kishidan keyin boshqalarni ham chaqirishgan u kishini zuriyotidan ali roziyallohu anhuni poytaxti o'sha yer bo'lgan kufa shuning uchun kufani tanlashdi yani ular tarafdori ko'p edi u ali roziyaohu anhuni farzandlaridan ansorlari ham ko'pchiligi o'sha yerda edi keyin bu kufa ahlining ko'p farzandlari haligi karbalo voqeasida va undan avval husayn roziyallohu anhu jo'natgan amir ibn aqil bilan qatl bo'lib ketgandi shuning uchun kufa ahlini ko'pchiligida umaviylarga nisbatan nafrat bor edi umaviylar ularni farzandlarini o'ldirib yuborganligi uchun va muxtori saqofiy bilan u ham ahli paytga davat qilganda kufa ahlini ko'pchiligini farzandlari qatl bo'lib ketgandi muso abnu zubayr bilan birga umaviylar musa o'ldirganda ko'pchiligi qatl bo'lib ketgan kufa ahlini farzandlari va abdurahmonni ashas fitnasida ham iroqdan chiqqan u ham umaviylar abdurahmonni ashas fitnasini bartaraf qilamiz deb kufa ahlini farzandlarini ko'pini o'ldirib yuborgan o'tdik uni ham havorijlar bilan ko'p kufaliklarni farzandlari qatl bo'lib ketgan umuaviylar o'ldirib yuborgan uni ham havijlarga qo'shilib va hokazo qancha qancha kufaliklarni farzandlarini umaviylar o'ldirib yuborgan har xil ana shunaqangi qo'zg'alonchilarga qo'shib shuning uchun kufaliklarda nafrat bor edi umaviylarga ana shundan foydalanyapti hozir muhammad ibn ali kufaliklarni uuiga nafratidan va ular har qachon qo'zg'alon qilamiz deyilnsa tayyor edi deyapti ya'ni nafrati sababdan bir fursat bo'lsa bo'ldi deydi ularga ummuviylarni o'sha kuchini ulardan bartaraf qilaman degan odam ularni oldida bir qahramon bo'lib qolardi kufailarni oldida xohlardi ular shunaqangi bir qahramon kelishini endi bu kufani ular shahar qildi deganda de, ya'ni da'vat birinchi bunday bir ozroq shomdan chiqib iroqqa ko'chishligi uchun kufani shahar qilishgan lekin aslida kufada unaqangi darajada ish qilish oson emas edi baribir ummaviylarni qo'lida edi shuning uchun nima qildi ular, ular davlatni o'sha vaqtdagi umaviylar davlatini eng mashriqidagi joylashgan shahar xurosonni ko'rishdi ular afg'oniston ya'ni eng chekka edida va o'sha yerda kim qochishni istasa xurosondan qo'shni turk diyorlariga qochishga ham imkon bor edi shuning uchun keyin xurosonni tanlashdi ya'ni mana haligi ibn nashas fitnasida biz o'tgandik ibn nashas umaviylarga qarshi qo'zg'olon qilganda keyin do'putor kelgandan keyin turk podshohlarini oldiga qochib ketgan shunga o'xshab abbosiylardan ham o'yladiki bular qo'zg'olon qilamiz umaviylarga afg'onistondan chiqamiz agar bir gap bo'lsa turk podshohlarni oldiga qochib ketamiz degan o'sha vaqtlarda xorazmiylar bo'lardi xoqonlar ya'ni turk podshohlari shuning uchun kofirlar bilan chegaradosh jabhani tanladi ular kofirlar bilan chegaradosh ikkita jabha bor edi birinchisi andalus uyog'i fransiya ikkinchisi xuroson uyog'i turkiya turkiston davlatlari mana xitoy va hokazo tabiiyki andalus ularga to'g'ri kelmas chunki andalus shomliklar shunday o'rnashib olgan u yerga ummaviylar ya'ni va keyin narigi fransuzlar hech qachon omonlik ham bermaydi baribir musulmon zotiga qadimdan shunaqangi maraz bo'lgan ular shuning uchun u tomonni tanlamagan ular narigi jabhani kofirlar bilan chegaradosh jabhani bu tomonni tanlayapti xuroson jabhasi nega chunki turklar bilan kelishish oson bo'lgan musulmonlar turk millatlar bilan qadimdan qaysi musulmon qochsa o'sha yerga borib berkingan shuning uchun hozir bular afg'onistonni tanladi xurosonni agar bir korhol bo'lib qolsa da'vat ish bermasa ya'ni qochamiz o'sha yerga qarab degan keyin musulmon bo'lganda ko'pchiligi turklarni ahli baytni yaxshi ko'rgan ular o'zimizni turkiston millatlari ya'ni ana yani shu uchun xuroson jabhasini tanlashdi keyin yana tanlagan xurosoni tanlanganligini sabablaridan biri xurosonda arablarni o'rtasida o'zi janjal ko'p edi muzor qabilasi qaysi qabila deyilinadi de. va yamanlik arablar o'rtasida tinmay xurosonda janjal bo'lardi qadimdan o'zi ular bir biri bilan kelishmagan e, qabilalar arab qabilalari musulmon bo'lgandan keyin ham mujohid bo'lib borganlari ham xurosonda bir birini go'shtni yeb yotgan umvoylar zamonida qaysi qabila bilan qoyis qabilani nomi yaman tomondan kelgan yamaniy qabilalar o'rtasida jang bo'lardi keyin yamanliklar umaviylarga qarshiroq bo'lgan chunki qaysiylar umaviylar tarafdori bo'lgan haligi siyosatni bular qo'llagan dushmaningni dushmani sen do'sting degan siyosatni qo'llashganda shunday de. qilib mana qaysiylar umaviylar tarafdori bo'lganligi uchun keyin yamaniylar unchalik umamviylarga yoqtirmaganligi uchun hozir abbosiylar borib yamaniylarga qo'shilgan kimga qarshi qaysiylar va umaviylarga qarshi ya'ni xullas siyosiy nizom mintaqasidan foydalanishyapti şey abdulloh ibn abbos nevaralari siyosiy nizom mintaqasidan afg'onistonda mana shunday foydala şey har qanday umaviylarga nafrati bor jamoatlarni o'sha nizoga tortishga imkoni bor edi ularni va o'shanday qilib bu umoiylardan xalos bo'lishlikni niyat qilishdi keyin xurosonda mavlolar ko'p edi mavlo kim bu tushunchani ham biz bilib olishimiz kerak mavlo degani ozod qilingan qul degani bir qul ozod qilingandan keyin kim uni ozod qilgan bo'lsa ozod qilgan odamni baribir haqqi qoladi unda masalan siz qul ozod qilsangiz xoh o'zigizni qulingizni ozod qilasizmi xoh birovni qulini sotib olib ozod qilasizmi siz uni baribir hojasi bo'lasiz hojasi degani qul olmaysiz to'g'ri baribir shunga hurriyat berganlik huquqi bo'ladi sizda siz u odamdan masalan yordam talab qilishingiz hatto meros olishingiz olishingiziz haqqigiz haq bor uni merosda o'zini ilmi bor albatta shartlari bor lekin hatto siz undan meros ola olasiz chunki siz unga odamiylik berdingiz hurriyat berdingiz keyin o'zi mavlolar ham jon jon deb o'zi keyin uni ozod qilgan odamga xizmat qilgan ko'pincha kerak bo'lsa ba'zi qullar o'zi shunaqangi qilib odamlarga talab qo'ygan meni ozod qil qullikdan o'lgunimcha senga fidokor bo'laman degan ana shunaqa odamlarni mavlolar deyilinadi xurosonda ana shunaqangi mavlolar ko'p bo'lgan va borib ahli bayt xurosonda shunaqangi mavlolarni ko'paytirgan ham ozod qilgan qullarni ular unga haligi sof xolis askar bo'lib bergan misol uchun hozirgi zamonda bir davlat boshliqlari o'zini atrofiga xos komanda tuzmoqchi bo'lsa o'zini himoyachilaridan boshqalarini yetimxonadan oladiyu odatda chunki yetimxonadagilar hech kimga valo qilmaydi dadam onam degan rahm shafqat yo'q ularda robertdek ishlaydi ya'ni mavlolar ham ana shunaqa bo'ladi uni otasi yo'q ularda onasi bo'lmaydi odatda qaydandir kelib qolgan qul bo'lib u qarindoshi bo'lmaydi kimgadir bir millatchilik qilib qarindoshga o'zini yon bosadigan kim unga ana shu erkinlik bersa yedirsa ichirsa ana shu uchun jonini fido qilaveradi u robert askar ya'ni shuning uchun xurosonga borishdi mana abbosiylar xurosonda ana shunaqalar ko'p edi qayerdan kelgan xurosonda desa turkdan xitoydan mangoldan boshqadan ana shu yerdan asir olib kıl qul qilib kofirlarni qul bo'lib qolgan bo'lgan ular musulmon ham bo'lgan ko'pchiligi ularni lekin musulmon bo'lish qullikdan chiqarib yubormaydi uni to birov ozod qilmaguncha uni keyin abbosiylar borib ana shu yerda mavlolardan foydalandi umoviylarga qarshi qo'zg'olon qilishdi ya'ni u bir millatga xos emas mavlo bo'lish u asli arab bo'ladimi ajam bo'ladimi farqi yo'q deyapti mana shunda ba'zi tarixchilar arab tarixchilari millatchilik qiladida aytadiki umaviylar davlatini yiqitganlar o'zi deydi ajamlar deydi turklar forslar deydi o'tgan darslarda ham aytdikku nimaga desa yani, mana xurosondan ana shunaqangi turklardan ajamlardan foydalanib abbosiylar umaviylarni yiqitgan arablarga qarshi qo'zg'lon qilgan deydi xuddiki bu qo'zg'olonni arablar bilan turk forslar o'rtasidagi qo'zg'olon deb tahlil qilishadi aslida esa unday emas mavlo u turkka forsga xos emas arablardan ham mavlo bo'lgan masalan zayd ibn nuhoriy mavlo bo'lganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni johiliyatda o'sha asrab olgan o'g'illari arab lekin mavlo bo'lgan ya'ni qaysidir arab qabilalaridan qul qilib olingan bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishni ozod qilib olganlar keyin o'g'il qilib olganlar keyin o'g'il qilinish ham bekor kul qilindi islomda demak mavlolik u turk millati fors millatiga xos emas arablar ham qul qilingan arablar ham mavlo bo'lgan masalan ibn amir sahobiy bu kishi ham mavlo bo'lgan ya'ni qullikdan chiqqan odam bo'lgan arab bo'lgan sahobiy asvod ibn abduyag'uz arab bo'lgan lekin u kishi ham mavlo bo'lgan keyin mavlo ittifoq bilan bo'lishligi ham mumkin ya'ni bir odam bir qabilaga o'zini nisbat beradida ya'ni o'sha qabilani hozirgi zamon tilida aytsak fuqaroligini oladi masalan abdulloh ibn jahsh abdulloh ibn jahsh roziyalloh anhu aslida bu kish rasululloh sollallohu alayhi vassallamni ammalarini o'g'li zaynab bin jahshni akasi yoki ukasi bo'ladilar ana shu kishi aslida mana qarang rasulullohni ammalarini o'g'li bo'lib turib lekin banu abdushams qabilasini ittifoqdosh mavlosi bo'lgan nima degani bu ittifoqdosh mavlosi degani misol uchun qarang siz hozir o'zbeksiz to'g'rimi o'zbeksiz borib xohlasangiz amerika fuqarosini olyapsiz xohlasangiz rossiya fuqaroligini olyapsiz xohlasangiz boshqa davlat fuqaroligini olyapsiz to'g'rimi ana shu ittifoq degani siz ularga borib qandaydir e, nimadir qilasiz masalan ya'ni u yerdan bir e, ularni o'zi qo'ygan shartlarini ado qilasizda fuqarolik olish uchun qanchadir pul berasizmi nima qilasiz nima qilsangiz qilasizda olasiz necha yildir yashaysizmi siz o'zi asli millatdan emassiz lekin shunga xalif bo'ldingiz deyiladi xalif degani o'shalar bilan kelishdingiz deyilnadi mavlo deb qadimda ana shu narsa aytilingan bir odam agar yakka bo'lib qolsa bir joyda bir qabilaga borib kirib olish imkoni bo'lgan ularni ittifoqdoshi bo'lib kirib olgan agarchi ularni naslidan bo'lmasa ham men sizlarga xizmat qilaman deb boshqa deb o'shalarga kirib olgan ichiga ya'ni ana shuni xalif ko'rinishida ya'ni ittifoq ko'rinishida mavlo bo'lish deyilnadi xullas bu gaplardan maqsad ya'ni bu bir millatga xos emas bu demoqchi turk yoki fors millatiga xos emas mavlo bo'lish rangi ro'yi arab ajamligi farqi yo'q oq bo'ladimi qora bo'ladimi mavlo bo'laveradi to'g'ri xuroson fath bo'lganda ana shu asirlar ko'p edi tabiiyki asirlar qul bo'ladi kofirlar asir tushgandan keyin lekin islom asir olishga ruxsat bergan bilan asirlikdan ozod bo'lishga xilma xil -hul yo'llarni ochib tashlagan qul bo'lib qolaverma deydi masalan qasam kafforatlarini berishda qul ozod qilish deydi gunohlaringga kafforat bo'lishni istasang qul ozod qil deydi zihor qilib qo'ysang qul ozod qil deydi Allohga shunda de yaqinlashmoqchi bo'lsang ham qul ozod qil deydi masalan aqoba maa aqoba va deydi. Balad surasini tafsirda aytdik buni inson jahannam dovonidan oshib o'tmayapti qanday oshib o'tish kerak desa qulozod qilish kerak uchun deydi keyin qullarni o'zini ham hattoki imkoniyati bor qullikdan qutulishga o'zini hojasi bilan ittifoq tuzishligi o'zini pulini topib berishligi hojasiga shuning uchun ham islom tarixida qarasak qullar ko'p o'tmasdan turib hur bo'lib ketgan hammasi balki nafaqat hur bo'lib ketdi islom ularga shu darajada huquqni berdiki qullar davlat tuzdi o'ziga mamlukiylar degan davlat masalan aytdikku o'tgan dasrlarda de. samarqanddan kelgan sayfiddin qutus rahimaulloh mo'g'ullar qul qilib olib kelgan u kishini sotgan islom o'lkalarida shunday qilib u kishi misrga kelib qolganlar qul bo'lib xuddi yusuf alayhissalomga o'xshab sayfiddin qutus rahlloh misrda endi o'sha vaqtdagi hokimlari u kishini o'ziga qul qilib olib uyerdai yusuf alayhissalomni m aziz sotib olgandek qul qilib u kishi yaxshi bir sarkardaligini ko'rib katta mas'uliyat topshirib qo'ygan sarkarda bosh qilib qo'ygan saydiddin qutisini qul bo'lgan qullikdan ozod qilib ya'ni sarkarda qilib qo'ygan u kishini keyin ko'tarilib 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 sarkardalikdan bosh qo'mondonga aylanib misr hokimiga aylanib qarang xuddi yusuf alayhissalomdek misr hokimiga aylanib mo'g'ullar shomga bosib kelganda misrga bosib kelayotganda mo'g'ullarni bartaraf qilgandan keyin u kishini yanada yulduzi ko'tarildi sayfiddin qutisi keyin ana o'shalar mamlukiylar davlatiga asos soldi mamlukiylar unutamiz hali uni ya'ni qullar davlati tashkil topgan qullar boshqargan davlatni islom shuning uchun odamni qul qilishga ruxsat bergan deb haligi oq qora qilib ko'rsatadi yomonlab yani, keyincha keyin davomiga qarasangd yani, o'sha qullar şey qul bo'lganiga norozimi qul bo'lganiga shukur qilgan chunki islomni topdim men qul bo'lib degan mana hozir ham ko'rdikku fransiyalik haligi ayol ismini nima dedi o'zini de, ismini maryam qilibdi sofiy bo'lgankan ismi nimadir bo'lgan ekan maryam qilibdi e, malidami haligi e, uni no, alqoida asir olgandi ayolni u ayol judayam bir o'sha şey, sumalimi qayerda shunaqangi kambag'allarga ke, yordam berib yuradigan ayol bo'lgan ekan kofir ayol bo'lgan asir olishdi işte. asir olgandan keyin yo'q bo'lib ketdi nechir yil u ayol fransiya katta pullar bilan uni chiqarib oldi asirlikdan fransiyani tog'uti makron iflos o'zini o'zi uzay kutib oldi chiqib samolyotdan ayol hijobda keldi qarasangiz mana hijobda tushib unga yaxshi keldingmi desa qo'l bersa qo'lini ushlamayapti musulmon bo'ldim men musulmon bo'ldim deyapti ismini aytsa yo men maryamman bugundan boshlab deyapti ko'ryapsizmi ana shu hozir endi asir tushganiga rahmat aytyaptimi buni hali hech kim cho'ri ham qilmadi u ayolni shunchaki qanchadir vaqt ushlab o'tirishganda uni tushuntirishgan shuncha yaxshilik qilayotganligi uchun shu bechora ayol etagi jahannamda yonmasin deb unga tushuntirishgan islomni o'rgatishgan qarabsizki asir tushganligiga rahmat shukronalar aytib yotibdi men haqiqatni topdim men deyapti o'zini davlatidan de nafratlanyapti islom mana shuni istaydi bir odamni asir qilishga huquq berganda haligi hadisda aytilinganku olloh bir odamlardan ajablanadi jannatga zanjir bilan olib kirinadi ular deyilgan de nima degani ana shu u bechora yig'lab sixtab mazlumga o'xshaydi o'ziga o'zi odamlarga ham asir qilsangiz uni siz musulmonlar kofirni ya'ni lekin siz uni onu o'ldirgan olib ketyapsizmi asir qilib nima yeysizmi uni on siz uni jahannamdan qutqargani olib ketyapsiz zanjir bilan jannatga olib ketyapsiz qo'l oyog'iga kishan solib uni siz to'g'rimi olloh ajablanadi ana shunday odamlardan deyilgan ya'ni uni yani shunday ne'matga olib ketayapsiz u yig'lab siqtaydi uni xuddiki siz xorlashga olib ketayotganingzdek islom mana yani shu qul qilganda odamlarni uni ne'mat berishni istaydi işte unga dunyoda ham oxiratda ham kerak bo'lsa oxiratda aniq islomga kirsa mana dunyoda ham unga katta maqomlar mana beriladi mamlukiylar degan davlat tashkil topdi xullas endi bu bizni mavzuga daxli yo'q kimdir e, nima aytishligi mumkinda nima uchun abbosiylar qilib qullardan foydalanadi deyish mumkin shu narsani tushuntirish uchun bu gaplarga ki kirishdik ya'ni hozir xuddi shuningdek abbosiylar qullardan foydalanganidek o'sha xuroson xalqini yana farzandlaridan foydalangan nimaga farzandlaridan foydalanadi chunki o'sha birinchidan yoshlarda o'zi haligiaqi yangilikka intilish bo'ladi ya'ni neme, qarilar odatda o'tiroq bo'lib qoladi ey qo'y bolam qo'y bolam haligacha eshitamiz shu gaplarni qo'y o'zi javob beradi xudoni oldida nima ishing bor seni h hop hop deb qo'yaverasiz masalan ota onalar shunaqa deydi shu kattalar shunaqa deydi odam yoshi o'tgan sari popuyi pasayib qolaveradi yoshlarda ana shu hech narsadan qaytmaslik qo'zg'olon to'polon o'zimizda ham masalan talabalar qo'zg'aloni bo'lganku o'sha mustaqillik yillariga yaqin yillarda shunaqa narsa borda yoshlarda ya'ni shuning uchun yoshlardan foydalangan keyin qarilar odatda hayotda o'zini o'rnini topib olgan bo'ladi shuning uchun ularga hech narsa kerak emas aksincha ular tinchligini yo'qotmasligi uchun o'zgarish kerak emas ularga masalan uyini solib olgan moshinasini minib olgan ishini qilib olgan pul kelib turibdi daromadi yaxshi nima kerak unga yana to'polon to'polon bo'lsa aksincha shularni hammasidan ayriladi hozir shuning uchun har doim kattalar qo'y jim o'tir deydi yoshlar esa hali hayotda o'rnini topmagan bo'ladi u hali uylanolmay yuribdi uy sololmagan moshina ololmagan tuz quruq bir ishni boshidan tutmagan hali shuning uchun yosh odam ana shu siyosat o'zgarishini xohlaveradi nima uchun o'ylaydiki siyosat o'zgarib ketsa men o'rnimni topib ketaman deb o'ylaydi ana shu uchun abbosiylar nima qilgan afg'onistonga borib o'sha xirosonda yoshlardan foydalangan bugun buni mao marazlar gapirib yotibdi haligacha hali, masalan qarasangiz mana yani shu E, bular deydi yoshlarni miyasini zaharlayapti deydi agar jannatga kirish uchun bo'lsa zaha zaharlash et... desang shuni tan olamiz yoshlarni miyasini zaharlayapmiz haqiqatdan ham faqat o'sha hadisda aytilngandek qo'liga kishan solib yoki sen aytganingdek o'sha zahar bo'lsa o'sha narsa aslida miyasini zaharlab bo'lsa ham jannatga olib kirish uchun agar shuni zaharlash deyilnsada de, odamni jannatga olib kirishliyni avval bilan kiradi odam jannatga to'g'ri lekin o'shanga sabab bo'lishlini demoqchiman hech qanday ayb yo'q yoshlardan foydalanishlikda shunaqa bo'ladida qarilardan foydalaning shunday qilib mana farzandlardan foydalandi ular chunki ular umrini en hali eng ilk bosqichda bo'lardi ularni moddiy holati zaif bo'lardi keyin jihod qilib g'animat olasan jihod qilib keyin mana jihod qilsang senga mana oylik beriladi desa yoshlar qo'shilardi jihodga xirosonda va keyin o'zi yoshlarda o'sha boylikka moyillik bor yani pul topsam qanaqa qilib bo'lsa ham deydi uni ustiga musulmon bo'lsa xususan bular faqat boylik uchun emas olloh uchun qiladi avvalo keyin yana shu bilan dunyosi ham isloh bo'lishini o'ylaydi va keyin yoshlarda kambag'al yoshlarda xususan boylarga nisbatan gina bo'ladi ichida ya'ni boylarga haligi pul topayotgani boshqasiga qarab alam keladi demoqchi uni o'shanda siz yo'lini ko'rsatasiz boyga alam kelish bilan ish bitmaydi boymoqchimisan dunyo oxirat saodatini istaysanmi mana mana bunaqa ishni qilinadi deb unga yo'l ko'rsatib keyin har doim qo'zg'olonlarni yoqilg'isi yosh yigitlar yani o'shalar qo'zg'olon qiladi uni harakatlantiruvchi ham xuddi shunday yosh yigitlar misrda qo'zg'olonni qarang shomda qo'zg'olon kelib chiqishligida ham xuddi shunday hamma vaqt hamma joyda qo'zg'olonni sababi yoshlar bo'ladi harakatlantiruvchi kuch uç ana shular ya'ni xop xullas mana shunday qilib hozir e, abbosiylarni uzoq yillik rejasidan bu, bu. E, muhammad ibn ali ibn abdulloh abbos abdulloh abbosni nevarasi dedik shu kishi ana shu rejalarn tuzgan yani, hammasi u kishini dadasi ali ibn abdullah abbos ilk qadamlarni qo'ygan bu da'vat uchun ya'ni keyin oxir oqibat bularni keyin navrasi mana abdulloh as saffohga borib davlat tiklandi biz doim aytib kelyapmiz bir davlat tiklanishi ana shunaqangi gohida uch avlod talab qiladi tushunarlimi uch to'rt avlod talab qiladi kerak bo'lsa biri o'sha ishni işte, boshlagan odam o'zi natijasini ko'rmaydi hozir biz aytyapmizki ana shu zamonni shuning uchun har doim aytamiz eng qiziq zamoni bizni zamonimiz hozir yani shu yashayotgan zamonimiz chunki biz ana shunaqangi islom davlati tiklanish zamonida şey yashayapmiz uni kim tiklab berib ketadi kelajakda ko'rasizlar uni kim unga miya bo'lib berib ketadi ya'ni to'g'ri uni huzurini keyin kelib masalan bir uchinchi avlod keyin kerak bo'lsa bir to'rtinchi avlod ko'rishligi ham mumkin ehtimol shu avlod ham ko'rar huzurini agar ish yaxshi bo'lsa lekin eng katta fazilat ana o'shanda kimga bo'ladi shu tiklanish davrida miya bo'lib bergan odamga bo'ladi eng katta fazilat chunki u orqada turgan ruh shu bir davlat tiklanishligini ya'ni mana umaviylar deganda de qarang umaviylar davlati kimga nisbat berilinyapti moviya ib abu sufyan roziyallohu anhuga nisbat beriladi to'g'rimi chunki u kishi o'sha davlatni da ortida turib bergan eng birinchi rahnamo abbosiylar deganda de kimga nisbat berilyapti qarang abbos roziyallohu anhuga nima uchun chunki o'sha kishini naslidan chiqdi shu davlatni da ortida turib bergan rahnamolar usmoniylar de davlati deyiladi de turklarniki nimaga boshqa xalifa bo'lmaganmi ular nimaga aynan usmon chunki o'sha odam kalla bo'lib bergan u uni dadasi uni bobosi sulaymon shohlar ana o'shalar kalla bo'lib bergan temuriylar deyiladi de mana qarang amir temurdan keyin ham bo'lgan qanchalar to'g'rimi lekin o'sha odam birinchi bo'lib o'sha kalla bo'lib bergan u yerda vakazo yoki hozir mana turklarni qarang mana o'sha tog'ut bo'lsa ham o'lgidek yaxshi ko'radi hammasi o'sha nimani ota turkni mana kim aslida bu bitta tog'ut lekin kalla bo'lib bergan turk davlat tiklanishligiga jumhuriyat turkiya yani turkiya respublika tarzida tan olinishligiga o'sha odam kalla bo'lib bergan tog'ut bo'lsa ham deydi ana yani shu uchun hammasi qarasangiz orqasida o'shani rasmi turadi sig'inadi o'shanga xullas mana hozirgi zamonda ham xuddi shunday hozir eng shu ish qilinadigan zamon har qanaqangi kelajakda de tiklanadigan bir islomiy davlatga kalla ke, bo'linadigan zamon buni natijasini keyingi avlodlar ko'radi ehtimol shu avlod ko'rishligi ham mumkin endi mavzu davom etadi hali biz mana uzoqdan keldik abbosiylar davlati qanaqangi khan shakllanib kelganligini bundan keyingi mavzularda shu bir mavzu asli ya'ni bu o'sha da'vatni ya, yani keyin qanday qilib odamlarni ular jalb qilganligi yani, da'vatga qanday ular bir sxema tuzgan yani, o'n ikkita masalan boshliq tayinlashgan dav e, yani u ikkita boshliqn tagida har birini qanchadandir odam bo'ladi o'shalar keyin boshqaradi da'vatni siriy uslubda tarqatilishligi boshliq bilan muhammad ibn ali muhammadibi abdullah abbos bilan qandaqa qilib aloqa qilgan ular reja olgan qanaqangi maxfiy bo'lgan o'sha davlat tiklanguncha bularni aloqalari shular haqida gapiradilar inshaalloh bularni keyingi darsda mana shu joydan davom ettiramiz allohu alam